부리일단킨 렌단 약시 세슬라이슬레 가레스틸빌렌 우즈벡차 그라마티카 Ta'limda xalqaro hamkorlikni rivojlantirish tobora ommalashmoqda. Bu o'z navbatida jahon standartlarini tizimga olib kirish, yoshlarga bugungi kun talabiga mos ravishda bilim berishda muhim. Andijon viloyatida ana shunday yangi tashabbusga qo'l urildi. Ya'ni O'zbekiston-Koreya universiteti hamda viloyat xalq ta'limi boshqarmasi o'rtasidagi memorandumga asosan Andijon shahridagi 24-chi hamda 13-chi maktablarda Kyufning maxsus sinflari ochildi. Bugungi tadbirimiz Farg'ona shahridagi Koreya xalq universiteti va Andijon viloyatidagi xalq ta'lim boshqarmasi o'rtasidagi shartnomaga binoan Kyuf sinflarini, ya'ni Koreys tili va Koreya madaniyatini tashkil qilish darslari hisoblanadi. Barcha darslarimiz bepul hisoblanadi. Mana shu orqali O'zbekiston va Koreya hukumatlari o'rtasidagi do'stlik va hamkorlik yana davom etadi. Ochilish marosimida O'zbekiston-Koreya xalqaro universitetining rektori ham ishtirok etdi. Ramziy tasmalar kesilgach, birinchi darslar boshlab yuborildi. E'tiborlisi, ushbu maxsus sinflarda Kyufning professorlari saboq berishadi. Mashg'ulotlar interfaol usulda olib boriladi. Viloyatingiz yoshlarining intiluvchan, bilim olishga ishtiyoqi baland ekanini biz o'tkazgan xalqaro olimpiadadagi ijobiy natijalarda ko'rganmiz. Shuning uchun ham hamkorligimizni yanada mustahkamlashga ahd qildik va aynan maxsus sinflarimizni ham eng birinchi Andijon viloyatida tashkil etishdan boshladik. Men bu yerda o'quvchilarga dars berish uchun turmush o'rtog'im bilan kelganman. Birinchi darsning o'zidayoq o'quvchilar bizni iliq kutib olishdi. Koreys tilini o'rganishga juda ishtiyoqlari baland ekanini his qildik. Ular bilan 1 yil davomida ishlab, yaxshi natijalarni ko'rsatamiz degan umiddaman. Haftasiga 10 soat koreys tili darslari bu o'quvchilarni ushbu tilni juda tez fursatda o'rganishi uchun yetarli. Shuningdek, har ikki sinfdagi o'quvchilar mashg'ulotlar davomida saralanadi. Eng munosiblari esa O'zbekiston-Koreya xalqaro universitetida o'qish imkonini qo'lga kiritadi. Bu esa yoshlarning qiziqishlariga mos kelmoqda. Men kelajakda o'qituvchilik kasbini egallamoqchiman va bu men uchun ayni muddao bo'ldi. Chunki men kelajakda xalqaro tajribalarga tayangan holda o'z kelajagimni qurishim mumkin. Va men aynan maktabda o'qib turib, Koreya professorlaridan dars olayotganimdan juda xursandman va faxrlanaman.